Barchaga salom. Chaqaloqlar tug'ilishi mo'jiza deb hisoblanadi. Bu jarayonni ilm tomonidan uzoq vaqt o'rganilgan. Barcha qanday va nima bo'lishini biladi. Ammo ba'zida homiladorlik va tug'ish hamma kutganidek davom etmaydi. Men sizga hozir eng noodatiy holatlar haqida gapirib beraman. Lekin avval kanalga obuna bo'lishni unutmang. Qani boshladik. Ba'zi bir erkaklar bitta xotin bilan ham til topisha olmaydi. Lekin 65 yoshlik Mustafa Magamma Mutun 13 xotin bilan til topishgan. Mustafaning 176 nafar farzandi bor. U savdo markazining boshlig'i, taniqli biznesmen. Kichik oilani boqish uchun yetarli mablag'ga ega edi. Lekin 150-chi bola tug'ilgandan so'ng u o'z vaqtida to'xtatishni bilmadi. Mustafa davlatdan yordam so'rashga majbur bo'ldi. U 30 nafar bolasini maktabda bepul o'qishni so'rab, davlatga murojaat qildi. Ko'p bolali ota bog'cha va kichik maktab yaratgan. Katta bolalar uchun o'qish pulini to'lay oldi, lekin mablag'i ozaydi. Shuning uchun yordam so'rashga majbur edi. Eng katta albinoslar oilasi Hindistondagi 2 xonali kvartirada yashaydi. Bolans oilaning a'zolari ularning ko'rinishini osmon bergan deb hisoblashadi. Shuning uchun oilasida ularga o'xshamaydigan bola tug'ilsa, ular tan olmaydilar. Shu sabab ular o'zlariga o'xshaganlarga uylanishadi va yerga tegishadi. Ularning asosiy maqsadi eng katta albinos oilaga aylanish va Guinness rekordlariga kirish. 5ta bolasi voyaga yetgan. Hozirda boshqa albinoslardan juft xalonini izlashmoqda. Qachonki oilasida bola tug'ilsa, ular aniq Guinness rekordlarining kitobiga kiritiladi. Bu hindistonlik erkakning ismi Chan va uni 94 nafar bolasi bor. Albatta bu Mustafanikidan 2 baravar kam, lekin u xotinlar soni bo'yicha yetakchi. Eng qizig'i ular hammasi bitta uyda turadi. Channing yoshi 70 dan o'tdi. 14 o'g'li esa uyga kelinlar olib kelishgan. Hozirda unda 33 nevara bor, lekin bu hammasi emas. Ba'zi farzandlari hali kichik. Katta bolalaridan birortasi ham katta eshigini tark etmagan va shunda yashashadi. Endi tug'ilgan chaqaloqning bo'yi odatda 50 cm bo'ladi. Tasavvur qiling, 73 cm'lik ayol farzand ko'rdi. Stacy Gerald Guinnesslar rekordiga eng kichkina ona deb kiritildi. Stacy har doim quvnoq edi. Uning kichik bo'yi hayotiga ziyon keltirmaydi. U erga tegib baxtli edi, lekin bir fikr uni qo'rqitar edi. Shifokorlar unga hech qachon ona bo'lmasligini aytishgan edi. Lekin bir kuni u ona bo'lish imkoniyatiga ega bo'ldi. Stacy homiladorligini bildi. Homiladorlik yaxshi tarzda o'tishlik imkoniyatlari juda kam edi, lekin bola tug'ilib, bo'y borasida onasidan ham o'tib ketdi. Ba'zan farzandlar orasida yosh farqi katta. Ular ota yoki ona sifatida bir-biriga mos kelishadi. Belinda Buffalo'ni notanishlar kichik ukasiga buva bo'ladi deb o'ylashar edi. Ularning onasi Elizabeth 19 yoshida tug'gan edi. O'g'li esa 60 yoshligida dunyoga kelgan. Bu degani opa uka o'rtasidagi yosh farqi 41 yil. Belinda va Joseph Buffalo tarixdagi eng katta yosh farqi bilan Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. Siz suragmatizmga boshqacha munosabatda bo'lishingiz mumkin. Ammo bu ayollarning ko'p oilalarga baxt topishiga yordam berganligi inkor etilmaydi. Karl Halakni suragmatizmda chempion desak ham to'g'ri keladi. Oxirgi 13 yil ichida boshqa oilalarga 12 bola tug'ib bergan. U deyarli har yili tuqqan va bir marta ujagizakni dunyoga keltirgan. Odatda chaqaloqlar 3 kilogrammgacha bo'ladi. Oldin bola yengil tug'ilsa, tirik qolish imkoniyatlari kam edi. Ammo zamonaviy tibbiyotda har narsa bo'ladi. Yarim kilolik bolalarni tasavvur qiling. Shifokorlar tufayli bolalar tirik qoldi va sog'lom. Dehqon Fyodor Vasiliyev 18 asrda yashagan. Xotini bo'lmaganda uni hech kim eslamas edi. Uning ayoli 16 juft egizakni dunyoga keltirgan. U hozir ham serhosil ayol deb hisoblanadi.
Ba'zi ayollar 9 oy toksikoz bilan og'riydi. 19 yoshli Buyuk Britaniya qizi homiladorligini bilmagan edi. Bir kun uxlagani yotib, qorin og'rig'idan uyg'onib ketdi. Buvasi bolnitsaga bordi va kutilmaganda qizning ko'zi yoridi. Bunga ishonish qiyin, lekin bunaqa hollar ham bo'lar ekan. Aleksandra Kinova, eri bilan egizak farzand ko'rishlarini bilib, juda baxtli edi, lekin oldinda ularni surpriz kutayotganini bilmas edi. Keyingi ultratovush tekshiruvida ularning 3 egizaklari bo'lishi aniqlandi. Tug'ruq vaqtida esa dunyoga 5ta ajoyib bola keldi. Yarim kilolik bolalar haqida gapirib o'tdik, lekin yaponiyalik Tashika Sukini undan ham kichkina edi. Bolani aniq vazni 250 gram. Albatta chaqaloqligida ota-onasi shifoxonalarda ko'p vaqt o'tkazgan edi. Eng muhimi bola chiqqandan so'ng sog'lom edi. Naga Watson, 60 yoshda o'zi kutmagan holda tuqqan yana bir ayol. Bunday yoshda organizmdagi o'zgarishlarni sezmaslik qiyin. Eng hayratlisi, tug'ruq boshlanganida 10 dan ortiq bola dunyoga kelgani bo'lgan. Egizaklar tug'ilgan kunini bir kunda nishonlasa ham, bittasi katta bo'ladi. Odatda bunaqa farq 5 daqiqa bo'ladi. Ba'zi bir holatlarda bir necha kunga cho'ziladi. Bangladesh shahrida 26 kun farq bilan tug'ilgan 3 egizaklar yashaydi. Onasi birinchi akasini tug'di, ukalarini esa deyarli bir oydan so'ng. Bunga o'xshash holat Ukrainada ham bo'lgan. 2015-yili Yelena Sedova 38 kunlik farq bilan 3 egizaklarni dunyoga keltirgan. Bir bolani 9 oy ko'tarib yurib, dunyoga keltirish qanchalik qiyin. Endi 8ta bolani tasavvur qiling. Qorin egasidan ham kattaga o'xshab ketadi. Naga Suleyman birdaniga 8ta bola tug'ib, dunyoga tanildi. Shifokorlar bolalarni kichkina bo'lib tug'iladi deb o'ylashgan edi. Lekin hamma bola o'ziga yarasha vaznda tug'ilgan. Naga Suleymanning 6ta farzandi bor edi. Egizaklar bilan 14taga yetgan. Albatta onalar bizga hayot sovg'a qiladi. Lekin 55 yoshli Tina Kate Virginia shtatidan qiziga 3ta bola sovg'a qilib tug'ib berdi. Qizini tug'olmasligini bilib, uni o'rniga tug'ib berishga rozi bo'ldi. Homiladorlik oson tarzda bo'lib o'tdi. Tina o'zini yaxshi his qilayotgan edi. O'z yoshiga qaramaganda 3ala bola oila baxtiga sog'lom bo'lib tug'ildi. Jana Krasiston egizaklariga xavf borligini bilganida shifokorlarga hamma yo'q qilishga tayyorligini aytdi. Shifokorlar bolalar sog'lom tug'ilishini xohlasa, noqulay pozada 3 oy qimirlama yotishini tavsiya qildi. Oyog'i boshidan 30 gradus balandlikda turish kerak edi. Jana shifokorlarni aytganini qilib, tug'ish vaqtigacha o'rnidan turmadi. Ovqat yeyish va suv ichishni shunaqa noqulay pozada qabul qilgan. Albatta bu qiyin, lekin Jana borini berib, bolalarni qutqardi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Dangasa Blogger. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.